Azadlığının kaderini fakat yine tamada girebilir. Yok, müren gelirler. Bilan tabriklaymiz. Qanaqa bir hayajonlar konsert oldi? Hozircha hayajon o'rtacha. Boshlanishidan oldin tuk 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 bo'ladi. Negadir ijtimoiy tarmoqlarda juda charchayapman degan bir istoriyalarni ko'p ko'ryapmiz. Bu konsert bilan bog'liqmi yoki shaxsiy hayotingiz bilan? Konsert bilan ham, shaxsiy hayot bilan ham. Chunki konsert bilasiz, repetitsiya paytida juda ham ko'p vaqt. Konsert paytida mana misol uchun 2,5 soat tugasa, repetitsiya jarayonida yana repetitsiya qo'ramiz. Kechki payt bolalarim bilan ertalab bolalarimni tashlab yana repetitsiya. Xuddi shu bir oy davomida mana shunaqa bo'lib kelgan. 20 kunning ichida nagruzka bo'lib kelgan narsada. Adashmasam, bu 3-chi yil konsertda chiqishingiz. 2-chi yil. Men chiqib yurganman. Aristokratlarda. Rasman qabul qilinganingizga demak 2 yil bo'ldi. Ha, 2 yildan beri. Demak, bu yilgi konsert avvalgilarga nisbatan qiyinroq kechyapti sizga-da, shunaqami? Chunki rolim ko'paygandi, o'shaning uchun ham. Umuman, bu yilgi konsert avvalgilardan nimasi bilan farq qilyapti? Bilmaymiz, har doim o'tirib, yangi ideyalar o'ylab, hech kimga o'xshamasligiga harakat qilamiz. Shuning bilan ajralib tursa kerak. Keyingi paytlarda ko'p o'qiyapman. Xonzoda avvalgidek vayonlar suratga olmayapti. O'zi e'tibor bermayapti ijodiga degan narsani. Muxlislaringizni e'tirozi bu narsaga qanaqa bir munosabatdasiz? Hozir ko'pincha san'atga o'zi san'atkorman-ku. Endi prosta oilali bo'lgandan keyin, farzandli bo'lgandan keyin videolar olib turgandim. Endi hozir fantazlarimni sekin bog'chiga berib, san'atga qaytib kelayotganligim uchun Manda birinchi o'rinda san'atni yaxshi ko'raman. Keyin esa vayn. Boslaringiz o'ziga xos. Shunaqa chiqishlar. Ozgina oshkor eta olasizmi aynan qanaqa chiqish? Yo'q, hamma davlatlardan chiqiladi, ozgina hazili bor-da. Endi hammasini aytib bera olmayman, zapretda. Hozir aytib bo'lmaydi. Adashmasam, bu yil aristokratlar jamoasi bilan birga katta sahnaga chiqasiz. Nima uchun? Aristokratlarga qarshi biz battle o'ynaymiz, Xonsaroy jamoasi bo'lib. Endi mana bir yildan beri Xonsaroy qurilish kompaniyasi va Xonsaroy brendi bilan ishlayman va biz aynan shu Xonsaroy ambassadorlari bitta jamoa bo'ldik va ularga aristokratlarga qarshi battle o'ynaymiz. Rasmana jang bo'ladimi? Rasmana jang bo'ladi. Keyin yana bir ma'lumotni eshitdimki, Instagram tarmog'ida bir-birimizni qanday tayyorgarlik ko'rayotganimiz haqida ma'lumotga ega emasmiz deyishdi. Ya'ni kim sahnada nimani namoyish etadi, bilinmaydi deyishdi. Haqiqatan shunaqami? Ha. Rostdan. Jarayonlarda ular bizni ko'rgani yo'q, qanday tayyorgarlik ko'rdik va biz ularni ko'rganimiz yo'q. Sitropa katta saroy sahnasida bu chinakamiga tavakkalchilik emasmi? Yaxshi ko'r. Bu o'zi bir tarafdan tavakkalchilik emas, qiziqarli. Chunki baribir aristokratlar jamoasini o'ziga yarasha yumori bor, yo'nalishi va o'ziga yarasha muxlislari bor. Va qolaversa, Alisher Uzoqov, Shohruxxon, men, Boburni, Bahakan ham o'zimizga yarasha muxlislarimiz bor. Ko'ramiz, qaysi muxlislar ko'proq ovozlar berishadi va battle'da kim yutadi? Qaysi jamoa? Xonsaroy jamoasi yoki aristokratlar jamoasi? Siz qaysi jamoaga ovoz beragan bo'ladingiz? Rahmat. Demak, Xonsaroy jamoasi sizdan g'olibligini kutib qoling. Setorpa, siz dizayn jamoasining rasmiy a'zosi hisoblanasiz. Ular qaysidir ma'noda ozgina qarshi bo'lishmadimi? Chunki aristokratlar bilan yo'nalish jihatdan baribir bir-biriga raqib jamoa qaysidir ma'noda. Birinchidan, komediyani janrda raqiblik yo'q. Komediya bu o'zi insonga kayfiyat ulashadigan janr va qolaversa komediya janridagi ijod qiladigan insonlar ham albatta har doim aloqa kayfiyatda va bir-birlariga aloqa kayfiyat ulashadi. Bu yerda umuman raqiblik yo'q bu bir. Ikkinchidan
Dizayn jamoasining asosiy a'zolaridan biriman. Bu yerda esa Xonsaroy brendini ambassadori va Xonsaroy jamoasi bo'lib aristokratlarga qarshi o'ynayapmiz xolos. Ha, lekin bizning jamoa dizayn jamoasi aynan shu fikrni qo'llab ham quvvatlashdi, qarshi bo'lishmadi. Setorpa balki konsert oldi bu savolni berishim biroz noo'rindir, lekin o'rni kelganda so'rab olishim kerak. Shaxsiy hayotingiz bilan bog'liq ozgina masalalar ijtimoiy tarmoqlarda rosa shov-shov bo'ldi. Yakun qanday yakunlandi? Hali surishtiruv ishlari olib borilyapti. Bu mavzu ochiqligicha hozircha turibdi, ammo bugungi kunda hozir hech qanday ma'lumot bermoqchi emasman, chunki yakuni qanday bo'lishini bilmayman. Hammaga assalomu alaykum. Hamma yaxshimisizlar? Ko'rib turganimdan onlayn juda ham xursandman. Og'zimda dorim bor, tomog'im og'riyapti. Hayajon bo'lib bo'ladi, har safar hayajon bo'ladi. Hozir ham ozgina bor, bu hayajon qachongacha davom etadi? Sahnaga chiqamiz, shu 10 sekund, 15 sekund bitta shu bitta olqish issa keyin joyiga tushadi. Hayajon ham agar ko'payib ketsa minusga ishlaydi. Shuning uchun kontrol qilishga yaxshilikka xizmat qiladi demoqchiman. Agar ko'payib ketsa minusga ishlaydi, lekin gaplar esdan chiqib qolishi mumkin. Bu yilgi konsert juda ham boshqacha o'tadiganga o'xshayapti, chunki rekvizitlar o'ziga xos. Bu yerda umuman jamoaga taalluqli bo'lmagan insonlarni ham uchratyapmiz. Nima yangiliklar bor? Endi biz har safar konsertdan konsertga o'zimiz uchun challenge sifatida yangi marraga chiqishga harakat qilamiz. Avvalgi bir ish bor joyda xato kamchilik bo'ladi. Biz ham oddiy odammiz, biz ham xatolar qilamiz. Xatolarni ko'rib, keyingisini uni takrorlamaslikka, yana ham nima deydi, kuchliroq ishlashga, yana ham mukammalroq narsa qilishga harakat qilamiz. Bu safar ham endi bu 5-chi konsertimiz bizda, 5 yil ham juda katta narsa aslida, yubiley. Ha, endi bu bitta inson ijod qilsa bu boshqa narsa. Jamoaviy ishlash juda qiyin. Jamoaviy ishlaganlar biladi. Lekin shunga qaramasdan biz maksimal harakat qildik. Xudo xolisa bu konsertimiz hamma konsertlarimizga qaraganda eng zo'ri bo'lishi uchun. Masalan, chunki endi qo'pol qilib tushuntirsam, bu boshqa konsertlarimiz akasida endi. Akasi uchun zo'r bo'lishi kerak demoqchiman. Shunaqa maksimal harakat qildik. Endi boshqa ijodkorlar ham, san'atkorlar ham bor. Bizda battle bo'ladi bugun Xonsaroy jamoasi bilan. Endi ko'ramiz, qani kim yutadi. Biz maksimal harakat qilamiz. Aristokratlar yutish kerak, chunki aristokratlarning konserti. I tomoshabinlarga atagan sovg'alarimiz ham juda ko'p. Mabodo Xonsaroy jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritsa, nima bo'lar ekan? Ha, endi bu savolga javob berishim uchun menda mabodo degan so'roq bo'lish kerak. Bizda mabodo degan so'roq yo'q. Biz yutishimiz kerak, bo'ldi, boshqa gap yo'q. Xudo xolasa biz maksimal kuch tashlaymiz. Aristokratlar bugungi battle'da yutadi, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz konsertga. Salomat bo'ling. Bugun boshqa tomoshabinlarga nisbatan eng ko'p siz hayajonlansangiz kerak. Albatta. Endi oddiy qilib aytganda, onalar mana shu bolasini nima harakat qilishdan qat'iy nazar, birinchi o'rinda ona hayajonda bo'ladi, chunki o'sha farzandini yuzlari yorug' nima ish qilishdan qat'iy nazar yuzlari yorug' bo'lib chiqishini xohlaydi. Albatta, o'zi Jahongirni o'sha boshida, o'sha konsertni boshlagandan o'zimiz konsert berganda unaqa hayajonlanmayman. Mana shu Jahongir konsert dastur berayotganda mana aristokratlar jamoasi, hamma onalar birgalikda mana shu hayajonda turamiz. Chunki onada endi ona bola uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Bularni yutug'ini nima deydi, xohlaydi onalar. Har bir ona, hech qaysi ona o'ylamaydi bolasini yomon bo'lsin yo ataylabdan mana shunaqa bo'lsin demaydi. Hamma orzu qiladi yoshligidan bolasini o'sha yetuk inson bo'lsin, shuni orqasidan rahmatlar eshitdik deydi hamma onalar. O'shaning uchun men ham hozir mana уже nechinchi konserti, mana 3-4 konserti bo'lishiga qaramasdan nimagadir rosa hayajondaman. Chunki o'zimizni konsertlarda mana konsert qo'yganmiz, umuman hayajonlanmayman. Ну endi bo'ladi. Ну qanaqadir spokoyniroq bo'lamanda, bu Jahongirlar konsert berganda baribir o'ylaymanda endi. Iloyim yaxshi o'tkib olsa, duoda bo'lamiz, yuzlari yorug' bo'lib chiqsin deb hayajonda bo'laman. O'zi bugun konsert kuni boshlandi-yu, ertalabdan boshlaganman o'zim. Eson-omon o'tkazib olsin deb hayajon bo'lib
Konsertga tayyorgarlik ko'rish jarayonida nimadan ko'proq qiynaladi Jahongir? Umuman, ha, kun tartibi qanaqa bo'ladi? Baribir farzandingizni bilasiz-ku nimalardan qiynalayotganini. Nimalarga e'tibor beraman? Endi konsertda nima deydi? Har bir chiqishiga, masalan, faqat Jahongirni, masalan, hammasi o'zim bolalarimdek bo'lib ketgan. Endi bu jamoa har birini hayajon bilan kuzatib o'tiraman. Shu nima deydi? Shu iloji borishi mana shu xalqimizni, mana bizda bo'ladi-yu, ana chapani deb qo'yadi-yu. Shunaqa narsalar, oilada bo'ladigan narsalar bo'ladi. Shunaqalarga ko'proq e'tibor berib o'tiramanki, o'sha tarbiya tomonga ketadigan bo'lsa, masalan, o'sha bular ko'rsatib bergan narsasi va albatta shunaqalar ko'p bularda, ssenariylarda bo'ladi ko'p. O'shalarga e'tibor berib o'tiraman. Men aytmoqchi bo'lganim, masalan, tartibi o'zgarib qoladi konsert oldi, baribir ularda ham hayajon bo'ladi. Umuman necha kundir uxlamaydilarmi? Yoki asabiy bo'lib qoladilarmi? Qanaqa o'zgarish bo'ladi Jahongirda? Bularni endi albatta bularda endi ishi, masalan, san'atkor deydi, hamma yengil qaraydi bu narsaga. Chunki sahnaga san'atkor hamma mehnatini orqaga tashlab qo'yib, chiroylik, ana nima deydi, hech narsa ish qilmagandek ko'rsatib beradi o'zini. Shuncha hamma yengil, buni ichi kirgan odam tushunadi. Albatta, uyqusizlik, uxlashmaydi bular. Azgina o'sha nima ham bo'ladi. Jahldor bo'lib azgina hech qanaqa gaplar yoqmaydi. Bitta gap oshiqcha shunaqa maqollarimiz bor-u. Ularga iloji boricha tegmash kerak, asabiga ham. Shu vaqtida ovqat yeb, lekin vaqtida ovqat ham yemaydi o'sha paytda. Vaqtida uxlamaydi. Chunki ularda yelkasida mas'uliyat bor. Bu xalq bilan ishlash oson emas. Shu xalqqa bular hozir mana konsertdan keyin bular mazza qilib dam oladi. Va yaxshi ovqatlanishadi. Uni ustiga mana bitta o'g'lim emas, kelinim ham birgalikda, uni kichkina chaqa bolasi bor, endi birga kirdi. Men undan ko'proq xavotirlanaman. Bolasi bor deyman-da, baribir ayol kishi. Bularda shu konsertni berib, xalqimizga yetkazib bo'lguncha bular tinim bo'lmaydi. Asabiylashadi, uxlashmaydi, ovqat yeyishmaydi. Eng odamga kerakli narsa mana shu. Shunaqalar bo'ladi bularda. Albatta, chunki men o'zim san'atkor bo'lganim uchun bilaman. Chunki bizda ham bo'lib turadi shunaqa. Shu tezroq shu ishlarimizni bitirib olsak, ilk klip olayotganimiz ham shunaqa bo'ladi, hani asabiylashib. Shuni tezroq yakunlab olsak, keyin o'zimizga spokoyni bo'lib, yaxshi uxlab, yaxshi ovqatlanib olamiz. Hozir bularda bittasida ham men aytdingiz, yaxshi uxlashmagan. Tinim bo'lmagan, ovqatlanishmagan, shu harakatda. Mas'uliyat yelkada bor bularda. Endi hozir esonama bugun o'tkazish bo'lsa, yuzlari iloyib yorib bo'lib chiqsin. Assalomu alaykum, Malika opa, xayrli oqshom. Konsertga tomoshabin sifatida keldingiz. Tomoshabin sifatida keldim. Har yil kelaman. Chunki bularni Chunki aristokratlar shousini konserti menga juda ham yoqadi. Eng birinchi o'rinda kulgini tegida bir tarbiyaviy mavzu turadi har doim. Shu tomonlama menga yoqadi. O'shaning uchun har yil kelaman. Har yil taklif qilishadi. Haqiqatan o'tgan yili ham ko'rgandim sizni tomoshabinlar safida. Balki bularni ijodidan tashqari shaxsiyatingiz ham qaysidir ma'noda yaqin, do'stona munosabatdasiz. Shu ham kelishlarga sabab bo'lsa kerakkan. Shunaqa ukalarimdek bo'lib qolishgan, singillarim, ukalarim, hammalari ancha yillardan beri bir-birimizni ijodimizni hurmat qilamiz. Birinchi o'rinda bu jamoada tartib bor, birdamlik bor. Samimiyat bor va har qanday insonga katta hurmat bor. O'shaning uchun har doim qo'llab-quvvatlayman men. Bu yilgi konsert avvalgilardan farq qiladi, battle bo'ladi deyshapti. Sir bo'lmasa, kimga muxlislik qilasiz? Qanaqa battle? Xonsaroy jamoasiga qarshi aristokratlar sahnaga chiqishadi. Xonsaroy jamoasiga qarshi aristokratlar yo'q edi. Do'stlik g'alaba qozonishini xohlayman. Chunki har ikkala taraf ham o'zimizga yaqin odamlar bo'lsa kerak, do'stlik g'alaba qozonsin. Shunaqa.
Suhbatimiz yakunida ijodingizdagi yangiliklar bilan muxlislaringizni bir xabardor qilsangiz. İcadımda yangilikler juda ham ko'p. Bilasiz, tema, tematik ashlarni kuylash juda ham yaxshi ko'raman va har doim o'zimga yarashadigan ashlarni kuylash yaxshi ko'raman. Xudo xolasa 10 ta qo'shiq tayyorlayotdim. O'shani 3 ta, 4 tasi tayyor bo'ldi. 2 tasini azgina xalqimizga taqdim ham etdik. O'zingniki uzgan kemtikni begonalar to'ldirsa yomon. O'zga o'ldirsa ham mayli-ku. O'zingniki kuydirsa yomon degan qo'shig'imiz chiqdi yaqinda. Juda ham ko'p ko'pchilik insonning qalbidagi yarasi ekan bu narsa. Shu mavzuga qo'l urganimdan juda ham ko'p yana ham mavzular ochildi. Xudo xolasa shunaqa sizlarga yoqadigan ijodlarimni taqdim etaman. Inshaalloh duo qilib tursanglar bizga ham nasib qilsin. Shunaqa konsertlar Yakkaxon konsertlar ustozlarimiz qatorida bizga ham shunaqa Yakkaxon konsertlar nasib qilsin. Siz konsert bering, biz reportaj qilish uchun kelaylik. Daholasa, daholasa. Onajoningiz bilan birgalikda kelasiz. Qarabsan oldimizga. Yilning eng yaxshi ayol xonandasi Abduli keldi, lekin qaramayapti. Har doim faktisi bo'lsa, hurmat bilan juda ham yaxshi. Hiç kanaka şüphe yok. Yılın en yakışı ayol kolundası. Hamma biladi, misol uchun jamoada juda qiyin bo'ladi ishlash, lekin shuni uddasidan chiqibmiz, 5-yilga ketdi degan narsa bo'ldi. Shuncha xursandman, hayajon bor, baribir o'z har sahnaga chiqqanimda hayajonlanaman. Birinchi qadam qo'yishimda, keyin o'tib ketadi yo'g'iga. Shuncha shunaqa tayyorlanganmiz, muhimi xotirjamlik bor, chunki tayyormiz. Shunisi, o'zi men tayyor emas bo'lsa yomon ko'raman, o'shaning uchun любой hamma ishimda ham tayyor qilib zo'r qo'yganimdan keyingina bo'ldi qilamiz yoki tayyormiz deymiz. O'shaning uchun bugun ko'rasiz bolalar xotirjam, hamma xohlagani bilan gaplashib yuribdi. Tayyormiz. Endi bu yog'ini xalq qo'llab-quvvatlab tursa yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Jahongir, sahnada battle qilish bu kimni taklifi? Va juda katta tavakkalchilik emasmikan? Ha, o'zi bizda ham birinchi marotaba bo'lishi, qolgan konsertlarda bo'lganmi bilmadim. Menimcha bo'lmagan. Bu qanaqa bo'ladi, zo'r bo'ladimi, zo'r bo'lmaydimi bilmadim, tavakkal. Va bu g'oya kimdan chiqdiki? Men Xonsaroy bilan o'zi ishlayman. Shunda men taklif bergandim bosh homiyligiga. Bo'pti dedi, bosh homiy bo'lamiz, lekin bizning bitta taklifimiz bor dedi. Xonsaroy jamoasi chiqadi, battle qilasizlar dedi. Biz oddiy kirib, mana Xonsaroy deyishingizni xohlamaymiz. Biz haqiqiy mana shunaqa battle bo'lsa, hech kim qilmagan narsa. O'zlari taklif berdi. Bu g'oya mendan chiqqani yo'q, to'g'ri. Men aytdim, zo'ru dedim. Hamma aktyorlar yig'ib, ular repetitsiya qila oladimi, yozadimi? Desam, qiladi dedi. Men yig'aman dedi. Bo'ldi dedim, biz bu yerdan tayinlandik, ular tayinlanishdi. Keyin vaqtini aytdi, 7 daqiqadan oshirilmaslik kerak bo'ldi. 2 kun qolganda bir-birimiz bilan suhbatlashdik. Siz qanaqa mavzuda? Endi bir-birimizni hurmat qilgan holatda battle qilamiz, chunki ular meni qadrdonim, bir-birimizni yaqin tanimiz, shunaqa. Endi qanaqa chiqadi bilmayman. Men oldindan prognoz qila olmayman, lekin meni anaqa bo'yicha qarashim bo'yicha yaxshi chiqadi. Endi boshqacha qiziq narsa bo'ladi deb o'ylayman. Shunaqa.
Boshqa kulgu jamoalarini ham konsertlarda ishtirok etganmiz. Sahna ortida birinchi marta aristokratlarda ko'rdim. Odam, ishtirokchilar nihoyatda ko'p. Bizda o'z bu kami. O'kayli ham ko'proq. Ha, birinchi konsert 150 ta odam bo'lgan. Endi aristokratlar biz shouga e'tibor beramiz ko'proq. Shuni yaxshi ko'ramiz. So'zlik emas, ko'proq harakatga urg'u berishni yaxshi ko'ramiz. Endi o'ylasangiz, ko'p g'oyalar kelaveradi, lekin uni amalga oshirish qiyin. Misol uchun menda zo'r g'oyalar keladi, lekin uni amalga oshirish uchun texnikalar yoki nimadirlar kerak bo'ladi. O'shaning uchun o'sha ma'lum bir qismigacha o'ylayman. Lekin aslida uni shu massa bilan ishlashni yaxshi ko'raman. O'zim estrada ommaviy tomoshalar rejissyorligini bitirganman. Shuning uchun massa bilan ishlash, shunaqa postanovkalarni juda yaxshi ko'raman. Yoshligimdan o'zi yaxshi ko'raman shu postanovka qilish, jamoa bilan ishlash yaxshi ko'raman. Sahnaga chiqishdan-da ko'ra. Misol uchun bugun rolim men juda ham kam, men kam rol olganman. Ko'proq bolalarni ishlatdim. Sahna ortida ishlarni qildim, postanovka qildim, g'oyalarni redaktirovis qildim. Shu ko'proq ishim rejissyorlik bo'ldi bu konsertda. Chunki bu konsertimiz avvalgilaridan qiyinroq bo'ldi. Nimagaki ko'pchilik uylandi, ko'pchilikni boshqa ishlari bor, hammani ikkinchi biznesi bor. Endi bilasiz, san'atda shunaqa bizda baribir ikkinchi nimadir qilib qo'ymasangiz qiyin. Faqatgina bu narsaga qarab qolish o'zi oilani tebratish qiyin bo'ladi. Shuning uchun hamma ikkinchi kasbga urg'u bergan, bolalarni yig'ish kerak, to'xtadim, men rejissyor bo'laman dedim. Bo'lmasam dedim, biz uddala olmaymiz dedim. Agar bu yil konsert qo'ymasam, shu bilan aristokratlar yo'qib ketishi mumkin. Hamma bolalarni yig'dim, davay, bolalar sizlar chiqasizlar, men rejissyorlik qilaman, men boshqaraman komandani. O'zi oldin ham shu vazifani qilardim, lekin rolda ham chiqardim. Lekin ikkaluvini oldin eplashim osonroq bo'lardi, chunki meni ham ishim kam edi. Hozir endi bu yerda pitsa yoki yana boshqa narsalar, oila, farzand bo'lgandan keyin majbur bo'ldim men ko'proq kadr ortida ishtirok etishga. Shunaqa. Sahna ortida kadr ortida men sahna ortida. Jahongir, mana ommaviy tomoshalarda ko'p odam ishtirok etsa, sahnada qancha ko'p bo'lsa yaxshi, lekin bu narsa rejissyorga ikki hissa ko'proq mas'uliyat yuklaydi. Shunaqa juda qiyinchilik uyg'otadi. Endi ham ommaviy sahnada ishtirok etayotgan bolalar professionallar emas. Misol uchun, men aytayotgan narsani agar professionallik qilsa yana ham zo'r chiqadi, lekin unga juda katta mablag' ketadi. Biz asosan o'zi konsertdagi daromadni hammasini men anaqaga ishlataman, rasxodga hamma narsani. Shuning uchun bolalarni ishlatganmiz, aristokratlar maktabimiz bor, o'zimiz maktabda o'qiydigan bolalar bular hammasi begona emas. Shularni ishlatganmiz, ham bularga maktab bo'ladi, sahnani ko'radi. Misol uchun, men institutda o'qib yurganimda massovkaga chiqish orzuyim bo'lgan, to'g'risi. Juda orzuyim bo'lgan. Shuning uchun bu bolalarga aytaman, mazza qilib foydalanib ol, ko'r, o'rgan deyman. Va bularga katta dars bo'lyapti, ham o'zim ham mazza qilaman. Bo'lsa endi sahnani qarang, bu yog'iga sanasangiz 20 metr, to'g'risida. 3 ta odamga emas bu sahna. O'shaning uchun ommaviy sahnalar qilib qilgan yaxshi. Endi niyatim bor, bu yil oktyabrda aristokratlarni yana ham bir boshqacha yo'nalishda qilmoqchimiz. G'oya bor, bunisiga ulgurmadim to'g'risi. Keyingisiga shunaqa narsa qilmoqchiman, yana ham bir shouga ko'proq e'tibor berib. I want to shoot you.